Assalomu alaykum efirda poytaxt informatsion dasturi. Yasharish va yangilanish fasli mamlakatimiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Ko'tarinki ruh, bayramona kayfiyatda o'tayotgan ayyom barchaga o'zgacha shukuh bag'ishlamoqda. Navro'z umumxalq bayrami munosabati bilan poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasida o'tkazilgan shodiyonada keng jamoatchilik, yoshlar, bir oila misoli yurtimizda istiqomat qilayotgan turli millat vakillari qatnashdilar. Tantanada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Dunyoda har bir xalq, har bir millatning o'ziga xosligini to'la namoyon etuvchi bayramlar bor. Chin ma'noda xalqlarning asli an'ana va qadriyatlarini to'la to'kis aks ettirgan Navro'z ayyomi ming yillik urf-odatlarning eng go'zal ko'rinishlaridan biri. Ko'p millatli yurtimizda bu tantananing keng miqyosda nishonlanishi ham ana shu an'analarga ko'rsatilgan hurmat va ehtirom namunasi. Bu bayram xayru saxovat, mehr-oqibat, birdamlik, birodarlik kabi insoniy fazilatlarni yanada go'zalroq tarannum etadi. Navro'zning har bir epkini asrlardan meros kelayotgan zehniyatimiz jo bo'lgan. Davlatimiz rahbari muhtasham Humo Arena majmuasida tashkil etilgan bayram tadbirida ishtirok etib, butun xalqimizni Navro'z bayrami bilan tabrikladi. Prezidentimiz o'z nutqida yurtimiz qiyofasi kundan-kunga obod va go'zal bo'lib, inson qadrini ulug'lash, uning hayoti, manfaatlari va ijtimoiy himoyasini ta'minlash, ehtiyojmand aholi qatlamlarini qo'llab-quvvatlash, millati, tili va dinidan qat'i nazar har bir yurtdoshimizga mehr va e'tibor ko'rsatish mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarning mezoniga aylanayotganini ta'kidladi. Yurtimizdagi do'stlik va hamjihatlik muhiti, yaxshi qo'shnichilik, tinchliksevar tashqi siyosat tufayli xalqaro maydonda O'zbekistonning obro'-e'tibori yuksalib borayotganiga alohida urg'u berdi. Davlatimiz rahbari yurtimizda ona tabiatni asrab-avaylash, yoshlarimizning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, ishbilarmonlik muhitini yaxshilash borasida amalga oshirayotgan ishlarni alohida qayd etdi. Shuningdek, prezidentimiz sportchilarimizning jahon arenalarida qo'lga kiritgan yutuqlari bilan ularni tabriklab, g'oyat muhim va ulkan sinov Parij Olimpiadasi va Paralimpiya o'yinlarida O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, yangi g'alabalar yor bo'lishini tiladi. Navro'zning o'lmas ruhi ayniqsa mahallalarimiz hayotida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Davlatimiz rahbari mahalla tizimida amalga oshirilayotgan ishlar, mahalla yettiligi tizimining samarali faoliyati, bu tizim asosida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandlik va daromadini oshirish, kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan dasturlar borasida ilgari surilgan tashabbuslarning ahamiyati borasida to'xtalib o'tdi. Tadbirda Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumanida yangi tajriba asosida tomorqa yerlardan unumli foydalanish, tomorqa egalarini zarur vosita va resurslar bilan ta'minlash, ular yetishtirgan mahsulotga bozor topib berish uchun ko'maklashish, har qaysi oila va mahallada kichik-kichik ishlab chiqarishlarni yo'lga qo'yish, servis va xizmat turlarini ko'paytirish maqsad qilib olinganligiga alohida urg'u berildi. Shuningdek, prezidentimiz 22 mart kuni mamlakatimizda nishonlanadigan mahalla tizimi xodimlari kuni bilan barcha yurtdoshlarimizni, mahalla faollarini chin yurakdan tabriklab, ularning ishlariga muvaffaqiyat tiladi. Xorijiy davlatlarning elchilarini, xalqaro tashkilotlar vakillarini samimiy qutlab, ularning mamlakatlari va xalqlarini 21 mart xalqaro Navro'z kuni bilan muborakbod etdi. Bu yilgi Navro'z bayrami fazilatli Ramazon oyida bo'lib o'tayotgani uning fayzu tarovatini yanada ziyoda qilmoqda. Davlatimiz rahbari ushbu muborak ayyomda mamlakatimiz mu'min musulmonlarini, butun islom ummatini yana bir bor qutlab, chin dildan qilinayotgan duolar ijobatini tiladi. Shodiyonada O'zbekiston san'at ustalari, estradamizning taniqli namoyandalari, xalq folklor dastalari, yosh ijrochilar tomonidan katta konsert dasturi namoyish etildi. Davlatimiz rahbari Navro'zga bag'ishlangan tantanali marosimdan so'ng muhtasham Humo saroyi hududida tashkil etilgan bayram sayli ijodiy jamoalarining tomoshalari va ko'rgazmalarida ishtirok etdi. Obod va farovon elga bayramlar yarashadi. Tinchlik va totuvlik bor joyda unum hamda baraka bo'ladi. Navro'z ana shunday ezgu qadriyatlarni mujassam etgan bayramimizdir. O'lkamizda sharqona yangi yil bahor bayrami Navro'z keng nishonlanmoqda. Xalqimizning eng ezgu qadriyatlari mujassam bo'lgan umumxalq bayrami bu yil mamlakatimizda olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z degan bosh g'oya asosida yuqori darajada o'tkazilmoqda. Ushbu tarovatli bayramni bu yil ham yurtdoshlarimiz har yilgidan-da ko'tarinki kayfiyatda nishonlamoqdalar.
azaliy qadriyatlarimiz, milliy urf-odatlarimizni o'zida aks ettirgan barchamizning sevimli bayramimiz bo'lgan Navro'zi olam ko'rib turganingizdek Chilonzor tumanidagi Dream City istirohat bog'ida ham mana shunday ko'tarinki ruh va a'lo kayfiyatda davom etyapti. Ertalabki yomg'ir va bahor havosining biroz injiqligi ham yurtdoshlarimizning kayfiyatiga ta'sir qila olgani yo'q. Navro'z xalqimizning eng qadimiy va shu bilan birga sevimli bo'lgan bayramlaridan biri. Chin ma'noda bahor faslini o'zi bilan birga olib keladigan sharqona yangi yilning boshlanishini barchamiz intiqlik bilan kutamiz. Navro'z yasharish, yangilanish ayyomi. Bu bayram milliyligimiz va o'zligimizni aks ettiruvchi ko'zgu hamdir. Darhaqiqat, ko'klamni, qadimiy va navqiron Navro'z bayramini xalqimiz har yili intiqlik bilan kutadi. Saxovat, ezgulik, yaxshilik bayramining shukuhi esa Respublikamizning barcha hududlarida kezib yuribdi. Navro'zni poytaxtda kutib olishni istagan viloyatlik mehmon hamyurtlarimiz esa bayram sayillarida ishtirok etishyapti. Bizning Qashqadaryomizda ko'proq momajonlarimiz sumalaklab pishiradilar. Qirlaga, adirlarga chiqib lola qizg'aldoqlar terishadi. Chiroyli bayramlar bo'lib, ko'tarinki ruhda bayram nishonlanadi bizda. Bahor fasli baribir o'zgacha fasl bo'lganligi sababli barchamizni bahri dilimiz yayrab, mazza qilib bolajonlarimiz, singillarimiz bilan mazza qilib bayramni tomosha qilib aylanib yuribmiz. Jamiki O'zbekiston ahlini bugungi ajoyib bayram bilan tabriklayman. İloyim yurtimizga ko'z tegmasin, tinchlik, totuvlik, bardavomlik doim birga bo'lsin. Yurtimizda bugun ajoyib tantana, yurtimizga Navro'z olam kirib keldi. Aziz yurtdoshlarimni bugungi bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Yurtimizda bunaqa bayramlar juda ham ko'p bo'lsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz safo bo'lsin. Bunaqa bayramlar tinch yurtga yarashadi. Mazkur istirohat bog'ida faoliyat olib boradigan teatr jamoasi ham bayram sayliga o'zgacha tayyorgarlik ko'rishgan. Biz bugun bog'da milliy kiyimlarda chiqib kelgan mehmonlarga o'zimiz qadimgi zamonda momolarimiz, bobolarimiz qanaqa liboslarda yurganlarini ko'rsatib chiqishlar qilishni boshlaganmiz. Kelgan mehmonlar savollar berishyapti. Qaysi viloyatniki, qanaqa kiyingan oldin, siz kimsiz deb so'rashyapti. Bu libos oldin qadimda Surxondaryo viloyatidagi momolarimiz mana shunaqa kiyinishgan. Ko'proq marosimlarda, to'y marosimlar bo'lganda shunaqa yorqin ranglarni kiyishgan. Navro'z bayramida milliy qadriyatlar gavdalantiriladi va biz mana shu bog'dagi teatrdagi ishtirokchilar bilan Navro'z bayramini milliy liboslar bilan gavdalantirishga harakat qildik. Navro'z sayliga Namangan viloyatidan kelgan mahoratli dorbozlarning chiqishlari yanada ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Milliy raqslar, alpomish dostoni asosida sahnalashtirilgan ko'rinish, ijro etilgan laparo qo'shiqlar o'lmas an'analarimizni yana bir karra yodga solgani ham rost. Naveralarim olib chiqqandim. Bugun bayram quvonchlari boshqacha. Yildan yilga mana bayramlarimiz o'zgacha zavq-shavq bilan bo'lishyapti. Mana sumalaklar doshqozonda qaynatishyapti. Elga mana tarqatishyapti. Mana bu tomonda da alpomish dostonlari qo'yilyapti. U yerda Namangandan kelgan darvozalarimiz dor o'ynatishyapti. Zavq bilan tomosha qilib yuribmiz. Dillarga ko'tarinkilik, bahoriy iliqlik, shodu xurramlik olib kiradigan Navro'z shodiyonalari esa 24 mart sanasiga qadar yurtimizning diqqatga sazovor manzillarida davom etadi. Gulijon Noraliyeva va Murod Sagrayev, Sherzod Xo'ja Baxtiyorov, poytaxt. Bahor fasllar gulshani, uyg'onish fasli. Butun borliq, ona tabiat barq urib yashnaydi, yangilanadi. Tirik jonzot borki, yangi kunning tug'ilishidan bahra oladi, zavqlanadi. Navro'z bayramini, ya'ni yangi kunning tug'ilishini aynan bahor faslida nishonlanishi ham bejiz emas. 3000 yillik tarixga ega bo'lgan hamisha navqiron, yasharish, yangilanish, ezgulik bayrami Navro'zi olam yana yurtimizda mehmon bo'lmoqda. Avval yuragingga mo'ralaydi u. So'ngra kurtaklarga o'rgatadi so'z, zaminning ko'zidan qochadi uyqu, demak keldi bahor, keldi Navro'z. Ko'tarinki ruhda tashkillashtirilayotgan bayram tadbiri Ashxobod sayilgohini ham cheklab o'tgani yo'q. Bog'da sumalak sayli tashkil etilgan, milliy va musiqiy chiqishlarni jamlagan bayram dasturi esa aholi kayfiyatini ko'tarishga xizmat qilmoqda. Biz yuzu ko'zlariga bayram nafasi yugurgan yurtdoshlarimizni suhbatga tortdik. Biz bugun mana Ashxobod sayilgohiga bayramga keldik. Kayfiyatlarimiz a'lo darajada. Birinchi farzandimiz birinchi Navro'zni qarshilamoqda. Butun O'zbekiston ahlini Navro'z ayyomi bilan tabriklaymiz. Mana biz Farg'ona viloyatidan Toshkent shahriga tashrif buyurdik. Ashxobod sayilgohiga o'z oilamiz bilan
aylangani keldik. Chiyani ko'rib biz juda ham xursandmiz. Hamma bayramona kayfiyatda. Bunaqangi bayramlar ko'p bo'lsin xalqimizda. Bilamiz, Navro'z bayrami yangi kun, yangi yil, yangi lanish faslidir. Shunday ekan, biz butun o'zbek xalqini ushbu Navro'z ayyomi bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Kayfiyatimiz yaxshi. Ashxobod bog'iga aylanishga kelgandik. Bu yerda mazza qilib o'ynayapmiz. Navro'z umumxalq bayrami. Bugungi bayram saylida katta yoki kichikni, turli viloyatlardan kelgan mehmonlarni ham uchratish mumkin. Bayram sayliga mani 2 ta qizim bilan 3-ovimiz keldik. Surxondaryo viloyatidan kelganmiz. Juda qiziq o'tayapti. Hammamiz xursandmiz. Ko'rganimizdan, yurganimizdan sizlarni mana Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Nasib qilsa yarangi Navro'zlarga ham hammamiz tuz tugar o'ynab, kulib yurayik va hammamiz birgalashib sog'-salomat bo'l. Bayramda xorijlik mehmonlarni ham kuzatish mumkin. Ularning qalblariga ham Navro'z bayrami shukuhi, odamlar xursandchiligi ko'chgan. Мы приехали к вам с Восточного Казахстана. Biz yurtingizga Sharqiy Qozog'istondan tashrif buyurdik. Aytishim kerakki, biz ajoyib bayram bo'lmuş Navro'zni O'zbekistonda qanday nishonlanishini ko'rishni juda xohlagan edik. Shuning uchun ham bayramga yaqin sanada uchib keldik. Hozir esa taassurotlarimizni aytishda so'zlar kamlik qilmoqda. Xalqingiz juda ham do'stona, bayram esa juda ham ko'tarinki ruhda tashkil qilinmoqda. Bayram dasturlari Ashxobod bog'ida hafta yakuniga qadar davom etadi. Siz ham yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz bilan bu yerga kelib, bayram sayillarida qatnashing. Navro'z shukuhini his eting. Shahzoda Saydaliyev va Jaloliddin Abdumavlonov, poytaxt. Xalqimiz Navro'z olamini nishonlayotgan shu kunlarda atrofda ajib manzaralar barq urib, tabiat uyg'onmoqda. Bahor havosidan qalblarga tarovat, iliqlik yugurmoqda. Yurtimizning barcha hududlari singari poytaxtimizning ham diqqatga sazovor joylarida, tumanlar markazlarida, qolaversa turli tashkilot va idoralar, ta'lim muassasalarida bayram keng tantana qilinmoqda. Navro'z fasllar kelinchagi, bahorning eng orziqib kutiladigan mehr-muhabbatni, qadriyat va boqiy an'analarni o'zida mujassam etgan, mamlakatimizda yashayotgan turli millat va elatlarga mansub barcha vatandoshlarimiz uchun umumxalq bayramiga aylandi. Bu yilgi Navro'z ayyomi boshqalardan o'zgacha shukuhda bo'lib o'tmoqda. Xususan Ichki ishlar vazirligi markaziy apparatida olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostida ko'tarinki ruhda Navro'z bayrami bo'lib o'tmoqda. Bu yerdagi qatnashuvchilarimiz milliy ufodatlarimiz bo'lmuş do'ppi, atlas ko'ylaklar, milliy taomlarimizdan foydalanib ko'tarinki shukuhda tadbirimiz o'tkazilmoqda. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanday? Kayfiyat a'lo darajada. Yurtimizda Navro'z bayram shukuhi qolaversa o'sha bahor fasllar kelinchagi bo'lmuş har qanday o'sha ko'ngillarga tinchlik, xush kayfiyat ulashadi. Ayni paytda mana o'zingiz ham jarayonda ko'rib guvohi bo'lyapsizki, Navro'z bayrami mana shunaqangi ko'tarinki va o'zgacha ruhda o'tkazilyapti. Mana bizning jamoat xavfsizligi departamenti xotin-qizlari ham faol, o'zimizning o'sha milliy laparlarimiz xalq qo'shiqlari termalaridan kuylash rejalashtirilgan o'sha dasturimiz davomida qolaversa, ko'rib guvohi bo'lganingizdek, mana milliy dasturxon, milliy liboslarimiz, bularning hammasi kishiga o'zgacha kayfiyat ulashadi. Ruxsat bersangiz, o'sha o'zimizda laparlarimizdan kuylab beramiz. Mayli, marhamat. Erta bilan turaman, nahorini erta tongdan dosh qozonda sumalak tayyorlash ishlari boshlab yuborildi. Ayniqsa ayol xodimlar o'rtasida eng bayramona dasturxon hamda eng pazanda ayol kabi bayramona tanlovlar tadbirga ko'tarinkilik baxsh etdi. Tadbirda hamkor tashkilot vakillari tizimda uzoq yillar samarali mehnat qilgan faxriy ustozlar jam bo'lishgani ayyom shukuhiga o'ziga xos tarovat bag'ishladi. Bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyi ashulla va raqs ansambli xonandalari ijrosidagi bayramona kuy qo'shiqlar kechaga o'zgacha kayfiyat taqdim etdi.
Ezgu tilaklar aytilib, 12 soat aralashtirilgandan so'ng mahkam yopilgan qozonimiz ertasi kuni yaxshi niyatlar bilan ochildi. Chinakam mehr va oqibat bayrami hisoblanmish Navro'zi olam barchangizga muborak bo'lsin. İnsonlarga poklik, go'zallik ulashuvchi bu ayyom tarovati 30-sonli mehribonlik uyida ham bo'y basti bilan namoyon bo'ldi. Sayil doirasida bolalar va tarbiyachilardan tashkil topgan 5ta jamoa milliy taomimiz bo'lmuş palovni tayyorlab, o'zaro bellashishdi. Hakamlar hayotiy ishtirokchilarining ishlash tartibi, ijodkorligi va taom taqdimoti ko'rsatkichlari bo'yicha baholab, g'olib bo'lgan hamda faol ishtirok etgan yoshlarni taqdirlashdi. Сегодня у нас в детском доме в честь Ana bugun mehribonlik uyimizda Navro'zga bag'ishlangan bayram tadbiri doirasida osh tayyorlash bo'yicha ko'rik tanlov bo'lib o'tdi. Biz birinchi marta choyxona palovini tayyorladik. Oshimizning mazali bo'lganligini tengdoshlarim e'tirof etishdi va biz faxriy yorliq bilan taqdirlandik. И мы получили грамоту. Kun davomida bo'lib o'tgan turli sport musobaqalari bolalar uchun chinakam madaniy hordiq chiqarish imkonini yaratdi. Milliy liboslar, o'yin kulgular, laparlar va raqslar barchaga birdek manzur bo'ldi. Bolalar ijrosidagi go'zal kuy va qo'shiqlar tadbirga yanada ko'tarinkilik baxsh etib, yig'ilganlarga a'lo kayfiyat ulashdi. Milliy qadriyatlarimizni o'zida aks ettirgan Navro'zi olam yurtimizning har bir go'shasida o'ziga xos tarzda tantanali nishonlanmoqda. Ana shunday ko'tarinki ruhda tashkil etilgan bayram tadbiri Mirzo Ulug'bek tumanidagi 148-chi maktabda ham olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostida yuqori kayfiyatda o'tkazildi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ham ishtirok etishdi. Juda ham bir chiroyli umum xalq bayrami, milliy bayramimiz, Navro'z bayramini juda ko'tarinki ruhda tashkil qilganlaringiz uchun sizga rahmat. Juda ham chiroyli badiiy chiqishlar bo'lyapti. Mana bularni ko'rib odam havas keladi. Tadbirda maktab o'quvchilari respublikamizdagi har bir viloyatning milliy taomlari o'ziga xos urf-odatlarini namoyish etishdi. O'quvchi yigitlar ishtirokida o'zbek milliy taomi osh chempionati o'tkazildi. Qolaversa, maktabning bir guruh iqtidorli o'quvchilari tomonidan bahorni tarannum etuvchi turli musiqa va qo'shiqlarga yorqin liboslarda ajoyib raqslar namoyish etildi. Bu esa yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Tarixing, ta'rifing tillarda doston. Quyosh charaqlaydi, moviydir osmon. Hofiz qo'shiq aytar, raqs tushar jahon. Quvonch bag'ishlaysan keksayu yoshga, Navro'zjon bu yilgi kelishing boshqa. Mana bu yilgi Navro'z o'zgacha. Bu yilgi Navro'z shunaqangi xursandchilik bilan o'lkamizga kirib keldiki, bahor bayrami, Navro'z sayli bizning 148-sonli umum ta'lim maktabimizda ham o'zgacha xursandchilik bilan, o'zgacha shukuh bilan erta tongdan boshlandi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, maktabimizda erta tongdan, erta sahardan boshlab qozonlarda sumalak va xalim solindi. Bundan tashqari o'quvchi yoshlarimizda o'rtasida varrak uchirish musobaqasi, turli xildagi sport o'yinlari, arqon tortish musobaqalari mana o'tkazildi. Ta'kidlash kerak, joylarda o'tkazilayotgan bu kabi bayram tadbirlari o'sib kelayotgan yosh avlod qalbida ham o'zbekona milliy qadriyatlarimizning mustahkamlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Shu kunlarda Navro'z bayrami munosabati bilan Toshkent shahridagi dehqon bozorlarida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil qilinmoqda. Muxbirimizning lavhasi shu haqda. Uchtepa tumanidagi Farhod dehqon bozori bugun 21 mart Navro'z bayrami kuni ham aholiga xizmat qilmoqda. Bozorga kirish qismi milliy uslubda bezatilgan holatda hamshaharlarimiz va poytaxt mehmonlarini kutib olmoqda. Yurtdoshlarimizning bayram dasturxonlari to'kin bo'lishi uchun arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil etilgan. Savdoga qo'yilgan mahsulotlarning narxi bozordagiga nisbatan ancha arzon. Misol uchun eng xaridorgir mahsulotlar go'sht 65 ming, kartoshka 3,5 sabzi va piyoz 2,5 mingdan sotilmoqda. 21 mart umum xalq Navro'z bayramiga Farhod dehqon bozori aksiyalar jamiyati bozorda kirish qismlarida bayramni bezatishlarini amalga oshirdik. Bundan tashqari arzonlashgan yarmarka tashkil qilingan, bu doimiy yarmarka bayramga alohida tayyorgarlik ko'rib, butun qishloq xo'jalik mahsulotlari, oziq-ovqat mahsulotlaridan aholimiz uchun arzon narxlarda, qat'iy belgilangan narxlarda zaxirasini yaratib, shu kunlarda savdosini tashkil qilganmiz. Oziq-ovqat mahsulotlaridan o'sha go'sht, tuxum, yog', shakar, un mahsulotlari zaxirasi to'liq ta'minlangan. Biz 27 xildan oshiq mana yarmarkada mahsulotlarimiz bor.
Bayağı et butkemde asosan etibarı harcayanımızda şu şeker, yağ, un, tuxumlarga hem de goş mahsulotlariga. Bunlar ise qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan kartoshka, piyoz, sabzi qat'iy belgilangan narxlarda nazoratga olingan, qat'iy belgilangan narxda arzon narxda aholiga sotish tashkil qilingan. Savdo yarmarkalaridagi yaratilgan sharoit va har bir rastada sotilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining bozordagiga nisbatan arzon ekanligi aholini ham xursand qilmoqda. Qolgan safar tushganimizda qimmatda. Hozirgi kunda bayramga narsalar arzon bo'lib qoldi. Ko'klar mana elga xizmat ham yaxshi ishlayapti. Hamma narsa arzon bo'lib qoldi. Kartochkalar ham 4,5 ming, hozir 3,5 ming bo'libdi. Hozir qizlarga olmoqchiman 2,5 ming deb yozib qo'yibdi. Sharon olib ketmoqchiman 3 ming olmadim. Nisbatan yaxshi tuxumlar arzon bo'lib qoldi. 1600, 1800 bo'lib ketdi. Mana 1400 dan yozib qo'yishibdi. Albatta xursandmiz. Sharoitlar ancha yaxshi. Narxlar nisbatan arzonlashtirilgan. Bayramlar ko'tarinki kayfiyat. Kuvvetli kullar har bir insonning hayotida ko'p bo'lsa. Bektemir tumanidagi Qo'yliq dehqon bozorida ham tashkil etilgan oziq-ovqat yarmarkasi aholiga xizmat qilmoqda. Bayramda xonadon egalari dasturxonlarini turli xil nozu-ne'matlar bilan to'ldirishlari uchun barcha mahsulotlar arzon narxlarda sotilmoqda. Tashkillashtirilgan mana shu yarmarkani ayni mana Navruz bayramiga atab chiroyli qilib mana bezab qo'yganmiz. Mana kelgan mana shu Toshkent ahli, Toshkent shahar mehmonlari kelib mana shu ko'zni quvontiradigan yarmarkalarimizdan kelib mahsulotlarimiz xarid qilmoqda. Narxlarimiz hammasi boshqa mana shu ichkaridagi bozor narxlaridan past. Arzonlashtirilgan savdo yarmarkamizda 28 turdagi mahsulotlar mavjud bo'lib, ularning hammasi narx-navolari bozor ma'muriyati va departament tomonidan nazoratga olingan. Bayram yarmarkasida yurtdoshlarimiz qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini bozor va do'konlardagiga nisbatan arzon narxlarda sotib olish imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar. Men har doim shanba, yakshanba kunlari dam olish kunlari bozorga tushaman. Haqiqatan ham hamma mana arzonlashtirilgan bozorlarimiz yaxshi, mahsulotlarimiz sifati ham yaxshi. Mana men hozir o'zim mana shu yerdan piyoz oldim, kartoshka oldim, sabzi oldim. Piyozlarni 2,5 mingni oldim, sabzilarni ham 2,5 mingni oldim. Arzonlashtirilgan o'zimizani elga xizmat deymiz, o'shamizda ancha arzon. Qaramlarim hammasi arzon. Albatta biz xursandmiz, mana shunaqa xalqga arzonlashtirilgan ya'ni sabzavotlar olib chiqib kelganiga 2 barobarga arzondi. Narxlari. Biz ham xursand bo'lib, olamiz shu yerga kelib. Hozir mana qizil sabzi, sariq sabzini 2,5 mingni oldim. Kartoshkani 3,5 mingni olamiz hozir. Sharoitlar juda ham yaxshi, a'lo darajada. Ma'lumot uchun aholiga xizmat ko'rsatayotgan arzonlashtirilgan yarmarka dam olish kunlari ham o'z faoliyatini davom ettiradi. Shahnoza Samandarova, Umid Turg'unov, poytaxt. Mamlakatimiz bo'ylab Navro'z shodiyonalari davom etmoqda. Yangilanish va yasharish ayyomida tabiat go'zalligi yu tarovati insonlar qalbiga ham o'zgacha kayfiyat bag'ishlamoqda. Barchangizga ayyom muborak bo'lsin deya dasturimizga yakun yasaymiz. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.